Ég på kampanja að ég aðsja og násáðs dæra um þú og því kætt sig að ég aðsja þetta, kætt sig að ég aðsja. Úi sér á þetta, kýzi gyrmægja, bara matórðan hóiðan þessanjið, svo násáðsna hóiðan þessanjið, 1000 dólar ört að ég rast hótt geta aða, svo hóðja líka hann, svo hann fækst að búla. Þúnki, bara kláðatlik, kýzi gyrmægða ísliði. Agar dehqon mahsulotni servisga olib borolmasa, servis o'zi kelib shu yerda joyida muammoni ko'rib hal qilib beradi. Tavsiya qila olasiz. Bo'ladi ham, tavsiya ham qila olaman. Hozir artizan urganlar endi bitta bir 100% demasam bir 80% uje etodan oradan hammasi. Va mana shu may oyiga qo'ygan bo'lsak, bir marta atkazgan yo'q. 7 kilovatlik ikkita nasos qo'yilgan kuniga shu 35 gektar anor bo'lsa 1200 tonna suv olyapti. Su hayot manbaydi, bekorga aytmaydi. Suvsiz hayot yo'qligini juda yaxshi bilamiz. Assalomu alaykum, sizlar bilan Umid Rashidov. Hozirgi kecha kunda dehqonlarimizni juda qiynab kelayotgan mana shu suv masalasiga yechim izlash uchun bugun biz Sherobod tumaniga tashrif buyurdik. Bu yerda mana ko'rib turganmisiz, dehqon akalarimizni tomorqalariga Epa kompaniyasini suv nasoslari o'rnatilgan va ko'rib turibsizki, mana bu natija. Bu nasoslarni qayerdan olishingiz kerak, qanday nasoslar olish kerak, ustanovkalarni kim qiladi, shular haqida bugungi video roligimiz bo'ladi. Bugungi videomizda Toshkent viloyatidan Epa kompaniyasini nasoslar bo'yicha menejeri Olim akamiz shu yerda. Assalomu alaykum. Olim aka, yaxshi keldingiz, rahmat. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Mani ismim Olimjon, Epa kompaniyasida glubiniy nasoslar bo'limi rahbari bo'lib ishlayman. Bugun mana safar qilib Surxondaryo viloyatiga keldik. Mana anor bog'iga juda ham chiroyli anor bog'iga keldik. Bu yerda bizning nasosimiz ishlayotgan ekan. Olim aka, safaringiz bu birinchi marta mehmon bo'lib kelmayapsiz? Birinchi marta emas, ha. Ko'plab kelgansiz. Va bu yerda hozir obunachilarimizga ko'rsatadigan ma'lumotlarimiz asosiy urg'u beradigan ma'lumotimiz bu Epa kompaniyasining suv nasoslari. Glubiniy nasoslari. Glubiniy nasoslari. Glubiniy nasoslarda qanday ustanovka qilish, video boshida aytdim. Suvsiz hayot yo'q. Albatta buni juda yaxshi bilamiz. Shunaqa. Va bu nasoslarni bugun kimlar ustanovka qilyapti? Qanday tartibda va necha gektarga qanaqa nasoslar qo'yish kerak? Shular haqida ma'lumot bersak, xo'p desak. Albatta, albatta. Bugun to'liq ma'lumotni o'zini mutaxassis bergan yaxshi bo'lar aka. Qashqadaryolik Aziz akamiz ham shu yerdalar. Aziz akamizdan ma'lumot olamiz. Keling Aziz aka. Assalomu alaykum. Bugun ikkalamiz mehmon, men esa mezbon. Lekin Aziz akamiz aytishlar bo'yicha 5 yildan beri shu yerda ishlayapti. Assalomu alaykum. Aziz aka, eshitib keldik mana Olim akamiz bilan. Va shu nasoslarni siz o'rnatayotgan ekansiz. Bu yerda bizga qisqacha ma'lumot bersangiz, necha kilovatlik nasos o'rnatilgan, shular haqida obunachilarimizga tavsiya bersangiz. Bu yerga 110 metr artizan qozganmiz. 7 kilovatlik 10 ga 16 nasos qo'yganmiz. 1 soatga 7 kilovat tok tortadi. Vobshe zo'rku, a? 1 soatga 20 ta nasos chiqardi, 32 gektar anor bog'ida suvlab turibdi. Hozirda. Demak, bundan ko'rinib turadiki, bemalol suvsiz joylarga ham borib, nasos artizan, ya'ni mana shu glubiniy nasoslarni o'rnatib, suv chiqarib berish imkoniyati bor. Xo'p, tushundim. Oldinlari 10 yil, 15 yil oldin suvli joylar hozirda cho'l bo'lib yotibdi-da, suv yo'qligidan. Endi shu yerlarni qayta yana ko'kartirish imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Keyin bitta narsa, hozir dehqon akalarimiz ham shu yerda, ulardan ham qisqacha ma'lumot olamiz. Bu glubiniy nasoslarni o'rnatmoqchi bo'lgan dehqon akalarimiz aytayotgandek yangidan ish boshlayotgan dehqonlar bor. Borib bir suvsiz joylarni obod qilaman deb naqd puli yo'q. O'sha dehqon akalarimizga biror imtiyoz bormi nasos o'rnatish uchun? Imtiyozlarimiz bor. Qanaqa? Prisleyda bank orqali kredit bo'lib to'lash imtiyozlari bor. Imkoniyatlar hammasi bor. Bizni fermamiz bor, fermamiz orqali qilib beramiz. Keyin sizni zakaz qilishsa mabodo qancha vaqtda bitkazib berasiz? Masalan 10 gektarlik yerga obshi xarajatini ayta olasizmi? Imkoniyat bor taxminiy. Joyiga qarab 15 million, 20 million, 30 million ketar shunday. Shunaqa. Gektarga suvni qancha chuqurdan chiqishiga qarab. Hamma narsa o'zlaringizda.
Xuddi shunday. Bo'ldi. Do'stlar, bu ma'lumotlarni bemalol saqlab qo'yishingiz mumkin. Yo bo'lmasa suvdan qiynalayotgan do'stlaringizga mana shu videoni podelsa qilsangiz ham bo'ladi. Layklarni bosib, kommentariyada izoh qoldirsangiz, bu videolarni boshqa do'stlaringizga tarqalishiga ham yordam qilgan bo'lasiz. Olim aka, siz isbot deganda mana hozir ko'rib turibsiz, suv juda zo'r chiqyapti-da. Odam bunday qonib ketadi-da. Mana shu anorlarimizni hosili zo'r bo'lishiga hissa qo'shib turibsizlar. Rahmat sizlarga. Surxondaryoda mana suvsiz zonalar ko'p. Dehqon akalarimiz ham shu yerda ekan. Qisqacha dehqon akamizdan ma'lumot olsak. Hozir mana shu yerda 35 gektarlik polyani egasi dehqon akamiz Nizomiddin aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Avvalo assalomu alaykum. Nasoslarimiz yaxshi. 3-7 kilovatlik ikkita nasos qo'yilgan kuniga shu 35 gektar anor bo'lsa 1200 tonna suv yetadi. Ayni bizga mana avgust sentyabr oyiga Sherobodga suv tanqis bo'ladi-da. To'g'ri. Shunga ilojimiz yo'q, endi nasosni qo'ymasak iloj bo'lmadi. Nasosni qo'yib mana foydalanyapmiz, kuniga 1.5 ming tonnacha anor suvlanyapti. Foydasi zo'r, yaxshi. Bu yil xudo xolasa hosil zo'r. Hosil yaxshi, nasib bo'lsa yanaki tomchilatishga o'tamiz. Nasosni qurishimizdan maqsad buni bir joyga havuz qilib tomchilatish qilib yanada foydali bo'ladi. Ha, ham to'k sarf kamroq bo'ladi i har doim bir vaqtda o'zi suvlanadi. Bir vaqtda suvlanadi. Endi mana uyimdagi nasoslarim hammasi epokampaniya. Yo'q. Va mana shu may oyiga qo'ygan bo'lsak, bir marta otkaz qilgan yo'q. Bemalol 3 yil servisi bor 3 yilda. 3 yilgacha bemalol mana shuni ko'raverasiz. Suvni qarang, ikkita mayda nasos bo'lsa 3-7 kilovatt qancha suv chiqaryapti. Demak, qo'rqmasdan mana shu surxondaryoliklarga biz bekordan bekorga sizni chiqarmadik. Buyoq Toshkentdan, buyoq Qashqadaryodan, men shu yerdan bo'lganim bilan Umidjon prosto reklama qilding deyishi mumkin-da. To'g'ri. Shuning uchun sizni chiqaryapmizki, qo'rqmasdan mana shu surxondaryolik voha ahliga tavsiya qilasiz. Tavsiya, EPA kompaniyasi yaxshi, bu nasoslarimiz oddiy qaychisigacha ishlatadi, qaychigacha. Jonsan nasos bul. Qaychi nasoslarim men otkaz qilaman. Mana 3 oy 4 oy bo'ldi. A katta narg dalaga ko'rasiz, borsangiz katta kilovatt, 13 kilovattligini qo'yganmiz. Ancha suv chiqaryapti bizga. Voy zo'r ekanda, bilmasa. Bu yil yanangi yillardan ham xudo xolasa hosillar zo'r. Dehqonda eng kerak narsa bu suv bo'ladi. Suv, masalan, hosil yig'im terim oldi, baribir o'z vaqtida suv berilmasa, hosilni kamayib ketishi ham zarar bor-da. Mana shunday dehqonchiligingizga nafaqat daraxt yoki bog'ingiz bormi yoki mana shu yerdan unumli foydalanish uchun suvdan qiynalayotgan bo'lsangiz, qo'rqmasdan Nizomiddin akamizga o'xshab EPA kompaniyasiga va pastdagi raqamlarga bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Mana shu videolar ko'plab insonlarga yetib borishiga o'z hissamizni qo'shib boramiz. Xo'p, olim aka, suvga haqiqatdan ham odam kayfiyat ko'tariladi, qarang. Shunaqa, shunaqa. Bu nasoslarni o'rnatgandan keyin bitta muammo bor-da. Shunaqa? Bu nasoslarni o'rnatgandan keyin baribir texnikada odamni o'zini ayb bilan bo'ladi yoki ko'p past baland bo'lib qolishi mumkin. Surxondaryoda bilasiz, afg'on shamoli ko'p. Ko'klar tutashib qolishi mumkin. Servis xizmatlariga kimga murojaat qilish kerak? Albatta, bu ko'p dehqon akalarimizni qiziqtirgan savollardan biri, Umid aka. Men obunachilarimizga shuni aytgan bo'lardimki, hech xavotir olmanglar, ya'ni EPA kompaniyasi har bitta mahsulotiga kafolat beradi. Har bitta mahsulotiga. Va mana shu glubini mana hozir mana ko'rib turganingiz glubini nasoslarimizga ham kafolat beramiz. Kam tokda ishlashiga, ehtiyot qismlari borligiga va bizni Termizda, Surxondaryo viloyati Termiz shahrida bizni servis markazimiz bor. Agar dehqon akalarimiz nasos qo'yganda qandaydir nosozlik kuzatilsa yoki ehtiyot qismi shikastlanib buzilib qolsa, albatta servisga murojaat qilsa, servisimiz sozlab beradi. Va hattoki bizda shunaqa yana holarga qulaylik qilganmizki, agar dehqon mahsulotni servisga obora olmasa, servis o'zi kelib shu yerda joyida muammoni ko'rib hal qilib beradi. Vaziyatga qarab servis o'zi kelib muammoni bartaraf qilib beradi joyida, dehqonning joyida. Shu narsa bizni ruschasiga fishka deydi, maqtananorlik bizni joyimiz. Shunda. Bu albatta yaxshi, sababi bu texnika bari buzilib qolishi. Shunaqa, shunaqa. 1 yil o'tsa ikki. O'sha uchun bemalol qo'rqmasdan yana bir aytaman. Olaverasiz, chunki EPA kompaniyasining mahsulotlari notanish emas, yoki biz aytmasak ham ko'p mana shu kirgan do'konlarda ham EPA kompaniyasini mana shu nasoslardan tashqari ham
instrumentlar deysizmi, qanday xomashyolar hammasi bor. Sifatlik, sifatlik, original kafolatli mahsulotlar. Va yana bir narsani aytib o'tgan bo'lardim, agar mablag' jihatdan qanaqadir qiynalayotgan dehqonlar bo'lsa, bemalol bizga telefon qilsin. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Mana o'sha boya azzaka buravoychi akamiz aytgandek, qandaydir bo'lib to'lash rasrochka deydimi? Shunaqalariga ham biz qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Maqsadimiz faqat oddiyroq tushuntirsam foyda olish emas. Ya'ni dehqonlarga yordam berish. Mana qaranglar, hozir 35 gektar anor mana. Shu ikkita nasos turibdi mana, ishlab turibdi mana. O'zingizlar ko'rib turibsizlar mana. Shunaqa bir zilol suvlar chiqarib dehqonchiligimiz yaxshi bo'lsa, bu xalqimizga hammaga birdek yaxshi deb o'ylayman. Chunki qo'ng'iroq qilsin, qo'ldan kelgancha maslahat yordam beramiz. Chunki mana shu Surxondaryoda yetishtirilayotgan anor bo'ladimi, boshqa ekinlar bo'ladimi, baribir Toshkentga boradi. Shunaqa. Piyoz ekiladimi, kartoshkami? Albatta Toshkentga boradi. Shunaqa. Bu hammasi zanjir kabi bir-biriga bog'liq. Albatta. Shu sababdan birgalikda mana shu hamjihatlikda ish olib borsak, xudo xohlasa juda yaxshi samara beradi deb o'ylayman. Shunaqa, xudo xohlasa. Umid Rashidov obunachilariga ilindik mana shu ma'lumotlarda. Sizlar ham o'z do'stlaringizga ilinasiz. Videolarda gruppalarga tarqatdi. Barchaga katta rahmat. Videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bosib o'chaysan chiqmas. Sog' bo'ling. Do'stlar, mana bu manzilimiz esa yana Sherobodda ikkinchi suv nasoslari o'rnatilgan manzil. Bu Talashqon mahallasi. Bu suv nasoslarimiz esa oddiy xo'jalikka ham ustunlikka qilsa bo'ladi. Chunki 1-1 kilovatlik 220 da ishlaydi. Eng qizig'i o'sha 3-7lik va salkam shu barobari suv chiqaradigan nasos, ya'ni soatiga 15 tonna suv chiqarib beradi. Bu nasosimiz 70 metr chuqurlikda urilgan va ko'rib turibsizki, natija mana soatiga 15 tonna suv chiqyapti. Mana shu Talashqon mahallasining o'zida esa kamida 15 joyda xuddi mana shu artizan suv nasoslari o'rnatilgan, ya'ni EPA kompaniyasini Glubinni suv nasoslari. Siz ham agar 380 tokimiz yo'q, 220 kerak edi desangiz, mana isboti sizga. 220 ni ham bemalol soatiga 15 tonna suv chiqarsa bo'ladi. Ya'ni ko'rib turganingizki, mana bu yerda yangidan olma bog'i barpo etilgan. Xudo xolasa 2 yil ichida mana shu olma bog'larimiz ham, olma ko'chatlarimiz kattarib, nasib bo'lsa chiroyli bir bog' bo'ladi. Bu videomiz tugamaydi, hali navbatdagi manzilimiz mana shu suv nasoslarini qozilish ish jarayoni bo'layotgan manzilga boramiz. Qani ketdingmi masalan? 3-chi manzilimiz Muzrobod tumani Savedobodda. Ko'rib turibsiz, 4 tomonimiz cho'l. Cho'l 4tasidan Umidjon, nima qilyapsan? Yoki sen ham peshkom yo'lga chiqdingmi bironlar manzilga deyapsizmi? Yo'q, biz orqada ko'rib turganingiz artizan suv qozish ish jarayonini joyidamiz. Ya'ni bu yerda cho'lni o'rtasidan azakamiz suv chiqaryaptilar va bu xizmatlar qanday amalga oshiriladi, azakamizni o'zlaridan to'liq ma'lumot olamiz. Azaka, yana bir bor assalomu alaykum. Ko'rib turibsiz, cho'lni o'rtasida bir nimalar qilib yotibsiz. Nima ishlar bo'lyapti bu yerda? Mana bu nasibsa suv chiqarish ishtiyoqiramiz, suv chiqaryapmiz cho'lni o'rtasidan. Ko'rib turibsiz, 4 tomonimiz cho'l zonasi. Necha metrda mana shu yerda mo'ljallayapsizki suv chiqarishda? Nasibsa 70-80 metrda mo'ljallab turibdi. Chiqadi. Chiqadi nasibsa. Nechalik motor qo'yapmiz? 13 kilovatlik EPA nasos qo'yamiz nasibsa. Endi bitta savol tug'ilishi mumkinda hozir bizni kuzatayotganlarga, men shaxsan meni o'zimga qiziq savol. Bironta simyog'och ko'rilayotgani yo'q. Sim tortilgan, to'kilgan joy yo'q. Cho'lni o'rtasi. To'p muammosi qanday? Yo'q, muammosi yo'q. Buni quyosh panellari bilan ham qo'yib beraveramiz. Xizmatlarimiz bor. 5 panel o'rnatib, suvni chiqarib beramiz. Dashtni o'rta, cho'lni o'rtasida mana bunday joyda bo'lsa ham, to'k shart emas bizga. Quyosh panelidan suv o'rnatib, suvni chiqarib beramiz. Cho'lni o'rtasida bo'lsa ham. Dehqonlarimiz. Izlagan imkon topar degani mana shu bo'ladi. Faqat sal harakat kerak. Kimga? Xuddi mana shunday bog'dorchilik bilan shug'ullanaman deganga, dehqonchilik bilan shug'ullanaman deganlarga suv muammosi bormi? Aziz akamizga murojaat qilasizlar. Aziz akamiz ma'lumot o'rinda aytib o'tib ketaman. O'zimizda qo'shni viloyatdan Qashqadaryodan. Qashqadaryodan kelib 5 yil mobaynida O'zbekistonni turli zonalarda
mana shu ish bilan shug'ullanib kelyaptilar va juda ko'plab dehqonlarni joniga og'riq kiryaptilar. Bu nasoslarimiz EPA kompaniyasini Glubinni suv nasoslarini o'rnatyaptilar va necha yil kafolati bor ular? 3 yil kafolati bor. Servis xizmatlari bor. Kelib servis sozlab berish xizmatlari ham bor. Kelib servislar, EPA servislar, kompaniyadan kelib sozlab beradigan imkoniyatlarni yaratib beryapti biz. O'shanchimiz EPA bilan EPA bilan ishlaymiz. Har bitta do'konlarda EPA kompaniyasi mahsulotlari bor. Buni sizga katta rahmat aka, ishdan qoldirmaymiz. Xudo xolasa biz tomonidan telefon qilib bog'lanishsa, iloji boricha chiroyli narxlarda beramiz. Bo'ldi aka, bu siz tomonidan telefon qilganga imkoniyatlarni qilib beramiz. Joni sog' bo'lsin aka. Bir tola mana ko'rib turibsizki, har doim harakatdamiz sizlar uchun foydali kontentlar qilishda. Siz ham biz uchun ozgina vaqtingizni ayamaganingiz uchun rahmat. Yana bitta kichik iltimos, barmoqlaringiz bo'shmasa, bittadan like, obuna tugmasini bosib qo'yish va kommentariyada izoh qoldirish esdan chiqmasin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun telefon nomerlar pastda chiqib turibdi. Bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Siz uchun har doim harakatdamiz, chiroyli kontentlar olaveramiz. Sog' bo'lasizlar. 4-chi manzilimiz Sherobod Xo'ja Ulkandamiz. Bu yerda ham umuman oqma suv yo'q ekan. Xonadonga qo'yilgan 1-1 kilovatlik EPA kompaniyasining Glubionni nasoslari o'rnatilgan joyga keldi. Bu yerda chamanda bir 2 oycha bo'libdi. Xonadonga qo'yilgan 220 ga ishlaydi. Aytganimizdek, hozir xonadon egasida tasrotlarini va mana shu nasoslar qanday ishlayapti, shular haqida qisqacha ma'lumot olamiz. Hozir Namoz akamiz xonadonidamiz. Akamiz bilan bitta chiroyli qisqa ma'lumot olamiz vaqtlaringizni olmagan holatda. Nasosimiz haqida. Mana hozir ko'rib turibsizlar, suv chiqyapti. Assalomu alaykum Namoz aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sog' yaxshimi? Malades. Sug'uryapsiz. Sug'uryapti mana suvlarni. Aka, bu nasos hozir taylatirganizga necha vaqt bo'ldi? 2 oylar bo'lib qoldi. 2 oycha. Ishlatib ko'ryapsiz. Qanday? Mana natija zo'r. Suv zo'r mana aka. Anorlarimiz. Buni necha metrdan chiqdi? Hozir 27 metrdan chiqaryapti. 27 metrdan chiqyapti. Chiqyapti, hozir motor turgan. Chunki muzrobotda hozir ikkita joyda borgan bo'lsak, 70, 60. Qarang, narigi motorimiz 43 metrda turibdi, muzlaydi. Narigi ikkinchi motorimiz ham bor. Narigi agar demak, siz EPA kompaniyasini bitta emas, hali ikkita mana shu suv nasoslaridan foydalanyapti. Ishlash qanday? Ishlash yaxshi, zo'r, mana ko'ryapsiz natijani. Xullas sizga ma'qul. Ma'qul. Masalan, boshqalar hozir mana shu sizni ko'rib, qarindoshlaringiz, qo'ni-qo'shni, mahalladoshlaringiz sizga ishonib, mana shu EPA kompaniyasi nasoslaridan foydalansa bo'ladimi? Tavsiya qila olasizmi? Bo'ladi ham, tavsiya ham qila olaman. Hozir artizan organlar endi bitta bir 100% demasam, bir 80%lar uchun EPA'dan oladigan hammasi. Anasidan olgan, motordan olgan qo'yib ishlatyapti hozir. Siz naqdni o'zingiz, ha. Sizga mayli, sir bo'lmasa, sizga o'xshab mana shu suvsizlikdan qiynalayotgan do'stlarimizga bitta qisqacha sirni ochib o'tsak. Sir bo'lmasa, necha pulga tushdi? Motor suv chiqarish opchi sizga. Motorimiz 1700 ga tushgan buni. 1-1 50lik. Mana o'sha xarajat qanchaga tushdi? Endi haklarga bordi. O'rtacha 1000 dollar, 1000 dollar, 1000 dollarga bor. U sharoitida 220 ga 1-1 motordan qo'yaman desangiz, suv nasosidan qo'yaman desangiz, 1000 dollar o'rtacha rasxod ketadi suvni chiqishiga qarab. Hamma xarajat ichida. Unda sizga katta rahmat, mana shu qisqacha ma'lumot berganingiz uchun. O'ylaymanki, sog' bo'ling. Do'stlar, mana ko'rsatib o'tib ketdik, bugun oxirgi videomiz bo'ladi. 4 ta joyga bordik. Muzrobotda 3 joyga bordik va Sherobodda Xo'ja Ulkanda bo'ldik. Xohlasangiz, agar siz mana Sherobod atrofida bo'lsangiz, bemalol kelib, mana shu akamizni hozir gapingizni bilib, anolarning suvi yo'q, boshqa yo'q. Artizandan boshqa buloq-buloq suvlari yo'q. Yo'q-a? Faqat artizan. Kim bitta narsa qurib ketgan? Ha, molgan bersa bo'ladimi? Molga ham ichyapti hozir. Ichyapsan. Bundan tashqari bu yerda oqma suv umuman yo'q. Yo'q, yo'q, oqma suvlar bor edi, qurib ketdi, hammasi qurib ketdi. Oqma suv qolmagan. Hozir ichishga ham
Şikayam, bolgayam, daraklargayam, tomarkalargayam. Anor zor bu. Ha, bana kozur günümüzde bana darakta kuru verdi, yani yağlar yani barikle bana gül yaptı. Daraklar kuru çıktı. Şimdi yana bu kaldı da yani. Vakti de çıkar olmaya kaldık. Şimdi oçerat güladık, oçerat güladık. Geçten kere keç diyor. Şimdi ya. Haliyam zor bana. Bir ağaçta kuda kollasam şu anorlarga. Bir ağaçta barakanı versen. Kuda geçtir diyor bana kuyular. Diyor, maşı yakışı. Rahmet hake. Dostlar sizlarga ham tavsiya qilamiz, bu reklama emas. Shunchaki xalqimizni qiynayotgan masalaga yechim. Sizga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'rqmasdan aloqa chiqasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Hurmatli kuzatuvchilar, mahalladan chiqib ketishimizda biz mana yana navbatdagi Epa kompaniyasining Glubionni nasoslari o'rnatilayotgan joyini ko'rib qoldik va sizlarga ham ilinyapmiz. Bu yerda mana ko'rib turibsizki, hozir 30-chi metrga uji boribdi. Asosan bu yerda 35 metr, 40 metr atrofida suv chiqar ekan. Bu qo'llanish jarayonida texnikalar asosan tok bilan ishlaydi. Qo'ldan yasalgan, mana ko'ryapsiz. Shu texnikalar bilan ham xonadonlarga 1.5 kilovatlik va 1.1 kilovatlik Epa kompaniyasining nasoslari o'rnatilyapti. Agar mana shu xizmatlar sizga ham kerak bo'lsa, ustakalarimizda telefon nomerlarini pastda chiqarib qo'yamiz. Mana shu Sherobod tumani bo'yicha, ya'ni Xo'jaulkan, Xo'jaulkandan keyingi mahallalar bo'yicha aloqa chiqsangiz bo'ladi. Xayr salomat bo'lingizlar.